Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Bolalarim meni olishibdi, o'zligi pul yig'ishibdi shunga. Mana seyfida yig'ishyotibdi pul. Osib ko'ramiz. Bu baxt bu, to'g'rimi? Onalar uchun. Assalomu alaykum. Oho. Nimalar u? Rahmat, rahmat ukam. Menga cherepaha bo'lsin. Xo'jayinim va ukam menga juda ham chiroyli sovg'alar qilishdi. Bu juda ham qadrli narsa mana. Ko'pchilik bilishadi. Mana shu kitobdan juda ham nafis hid taralar ekan. Ochib o'qiganda butun uy hidi taralib turar ekan va joy namozi ham juda ham chiroyli tegidagi. Qaranglar. Rahmat kattakon. Sog' bo'linglar. Bu eng zo'r sovg'a. Tabriklar. iPhone. Juda ham zo'r. Alas rahmat. Sog' bo'ling. Alo, tushdim. Faqirdan aka rahmat katta sog' bo'ling. Xursand bo'ldim. Rahmat. Kattakon e'tibor uchun. Rahmat. Buni o'qishim kerak buni. Ha, uyatdim ketdim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Oke, yaxshi bo'lsin. Mulaqotlaringiz bilan. Assalomu alaykum. Keling, yosh qo'shilsin. Ora, bu shuncha narsaga yoqsa, rahmat. Kirile, kirile. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ha?